Ребекка Йокі Нігіна. Нігіна. Вайнер Йокі Шоумен. Шоумен. Күлгілі Йокі Қайғулі. Қайғулі. Севгі хақыды Йокі пүл хақыды. Севгі. Қыз Йокі машина. Машина. Етіборсыз Йокі джидді. Джидді. Втопіць Йокі притормозіць. Притормозіць. Реал Йокі Барса. Барса. Фіфа Йокі Пес. Пес. Хабиб Йокі Конор. Конор. Кальян Йокі Караоке. Кальян. Родной Йокі Брат. Брат. Братан Йокі Братишка. Братан. Борец Йокі Боксер. Борец. Ишкар Йокі Заруба. Ишкар. Насвай Йокі Сигарет. Насвай. Шон Шараф Йокі Хайот. Хайот. Газ Йокі Бензин. Бензин. Путин Йокі Трамп. Путин. Барчи саволарымге роз жауап беришке тайормысыз? Ха. Йошиз нечиды? Игрыма. Юрадыген кызыз болмы? Йок. Милетингіз нема? Узбек. Сіз бой ойладамысыз? Ортанча. Сіз вайнермысыз? Блогер. Неге вайнлариз севгі торысыды? Одамды йоқады. Сіз Узбекистандагі ең зор вайнермысыз? Ну да. Узбекистанның ең зор блогерлары кім? Білмеймін. Ең жаман блогерлары чи? Білмеймін. Сіз ғойяларыны плагиат қыласыз ма? Конечно. Севген қызыңыздың ісімі? Севген қызымның ісімі? Ой, уже не помню. Қайсы мектепте оқығансыз? 160. Мектеп лақабыз? Жоқ. Toshkentning eng zo'r tumani. Square. Toshkentning eng yaxshi restorani. April. Panty puldan qimmatmi? Нет. Vatanparvarlik bu nima? Vatanparvarlik bu O'zbekistonga xizmat qilish. Xizmat qilyapsiz? Yo'q. Siz 1 dan 10 gacha qanchalik aqllisiz? 20. Siz 1 dan 10 gacha qanchalik kulgulisiz? 30. Siz nimani orzu qilasiz? Nimani orzu qilaman? Dunyoda kak nima deydi, popularniy bloger bo'lish. Oddiy odamlarni mensimaysizmi? Mensiman. Arvohlarga ishonasizmi? Yo'q. Garoskop bo'yicha kimsiz? Visi, Taroz. Xudoga ishonasizmi? Albatta. Oyiga qancha pul ishlatasiz? 3000-4000 dollar. Qancha pul ishlaysiz? 8000-10000. Givlardan qancha pul ishladingiz? 15000-20000. Givlar nima bilan yaxshi? Givlar nima bilan yaxshi? Sponsorlar bilan yaxshi. Nimaga unda Instagram giv akkauntlarini axvatini pasaytiradi va bloklaydi? Chunki postoyanno odamlarga nervi ketadi. Masalan, giv kontent qilish kerak. Hozir hamma blogerlar giv o'tkazmoqda. Bu yaxshimi? Yo'q. Givlardagi sovg'alar rostmi? Конечно. G'oliblarni podstava qilyapsiz? Yo'q. O'zbekistondagi eng chiroyli 3ta qiz bola bloger. Eng chiroyli 3ta qiz bola bloger. Qiz bola bloger bormi? Prostitutkalarga oxirgi marta qachon borgansiz? Bormaganman. Qizingizga qancha pul sarflagansiz? 1.5 million dollar. U sizga qancha sarflagan? Bu ham shu 1.5 million dollar. Telefoningiz modeli nima? iPhone 11 Pro Max. Yuradigan mashinangiz? Yo'q. Oxirgi marta qachon urushgansiz? 4-5 yil oldin. O'g'irlik qilyapsiz? Конечно. Siz chiroylimisiz? Конечно. Qurbonlik qilyapsiz? Конечно. Kastet, pichoq yoki travmat o'zingiz bilan olib yurasizmi? Yo'q. Sizning nechta qiz bilan uchrashgansiz? Ko'p. Qancha qiz sizni tashlab ketgan? Ko'p, demak, 2-3 ta bo'lsa kerak, bilmadim. Siz qanchalar rashchisiz? 10 gacha qilsa 5%. Sizga ayol kishi xiyonat qilganmi? Конечно. Siz ayol kishiga xiyonat qilganmisiz? Конечно. Xiyonatni kechirganmisiz? Ha.
Siz cho'chqa go'shtini yeganmisiz? Yo'q. Qizlar ikki xil bo'ladimi? Biri bilan yurasiz, birlariga uylanasiz. Конечно. Не девственница, значит, шлюха? Нет. Qaysidir uchrashgan qiz sizdan abort qilganmi? Нет. Sevimli porno janringiz? Не знаю, не помню. Siz LGBT odamlarini o'z huquqlari uchun kurashishda qo'llab-quvvatlaysizmi? LGBT, что это? Nima edi LGBT? Gay, lesbiyankalar. Нет. Qaysi qizni shluxa desa bo'ladi? Qaysi qizni shluxa desa bo'ladi? O'zini sotgan qizni. Qiz bolaga qo'l ko'targanmisiz? Конечно. Narkotiklarni iste'mol qilganmisiz? Нет. Sevimli so'kinish. Jallab. Birdan 10 gacha seksda o'zingizni qanchaga baholaysiz? Dushmanlaringizga nima demoqchisiz? Ko'rib qayib qolsammi? Kuch nimada bo'ladi? Kuch aqlda. 1 millionli maslahatingiz qanaqa? O'ziga uverin bo'lish, riskovat qilish. Razmer ahamiyatlimi? Да. Siz shahzodamisiz? Yo, vandama.